Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Dasturimizdan ajoyib yangilik o'rin egallagan iste'dodli ustoz san'atkorimiz Mavluda Asalxo'jayeva nabirali bo'ldi. Bu haqda u o'zining Instagram sahifasida ma'lum qildi. Alhamdulillah, meni o'g'il nabira bilan siylagan Allohimga behisob shukr deb yozib qoldirdi Mavluda Asalxo'jayeva. Shundan so'ng uning yaqinlari, estrada xonandalari va muxlislari Mavluda Asalxo'jayevani chin qalbidan nabira bilan tabriklagan. Ma'lumotlarga qaraganda, Mavluda Asalxo'jayevaning qizi o'g'il farzandli bo'lgan. Biz ham kanalimiz nomidan Mavluda Asalxo'jayevaning nabirasiga uzoq umr, sihat, salomatlik tilab qolamiz. Ota-onasi orzu qilgan solih yigit bo'lib yetishishiga tilakdoshmiz. Yana bir marotaba Mavluda Asalxo'jayevani nabira bilan tabriklaymiz. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.